Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Siz bilan Abduhalim Bro. Nimalar bo'layapti? Andijon shahridagi 5-chi maktabda kechikib kelgan o'quvchi qizlar o'tirib turish mashqi bilan jazolanayotgani aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketdi. Manbaga ko'ra, maktab direktori darsga vaqtida kelmagan bolalarni har kuni shu tarzda jazolar ekan. Qachon bir keng doirada fikrlaydigan odamlar bo'lamiz? Qachon? Xo'sh, kommentariyada o'z fikringizni albatta yozib qoldiring. Shunaqa nima deydi? Odamlar ustidan kulish, kamsitish, ularni o'zidan past sanash, o'zini lavozimidan foydalanish, suiiste'mol qilish. G'alati emasmi, do'stlar? Ko'zimizni ochaylik. Nimalar qilyapmiz? Shu mana shunaqa ish qilish shartmikan, kerakmikan? Lishniy rasxod, bir narsalarni o'ylab, topib o'zimizni qiynab, kistamizni bekorchi narsalarga, kistamizdagi pullarni sarflab, g'alati emasmi?